Hammaga salom do'stlar. Men sizlar bilan yana Kompot mening videoyimga xush kelibsizlar. Men bugun sizlar yaxshi ko'rgan suvli qishloqqa boraman. Sizlar ko'p marta so'radinglar. Men lavali qishloqqa ham borgandim. Esingizda bo'lsa, men hozir endi suvlik mana qishloqqa boraman. Oldin mana lavali qishloqqa borganman. Endi men hozir sizlarga suvli qishloqni ko'rsataman. Qani unda kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Qani unda biz ketdik. Unda qani hozir men narsalarimni olaman. Menga hozir nima kerak ekan? Unda men hozir telefonimni, mayli izmrutimni olaman. Keyin telefonni ham olaman. Unda men ketdim. Qani hozir taksini chaqirdik. Aliyo, taksi kelyapsizmi? Unda hozir kelayotgan ekan. Unda videoni yoqaman keyin. Mana do'stlar, men suvli qishloqqa yetib keldim. Qaranglar orqamda ularni. Mayli, hozir endi boramiz. Hozir sizlarga ko'rsataman u qanaqa qishloqligini. Mana ko'rdinglarmi? Suvlik. Mana obunachilar, ko'rdinglar, men sizlarga ko'rsatdim drondan. Unda hozir salom qishloqlar. Yo'q, sizlar boshqachasizlar. Ha, salom, sen kimsan? Men oldin lavali qishloqqa borganimda ular qizil edi. Yo'q, sen lavali qishloqqa bordingmi? U bizni dushmanlarimiz-ku. Yo'q, nimaga sizlarni dushmanlaring? Bizlarga yomon u. Короче, Men kirsam maylimi? yo'q, sen lavali qishloqqa borgansan. Men shuncha o'zimni qishlog'imdan keldim, shuncha pul sarflab. Mayli, unda senga yo'q, sen lavali qishloq bizni dushmanimizda. Shu yo'q. Unda nima qilsam bo'ladi? Qishloqqa. Mayli, unda men senga imkon beraman, faqat 30 minutga kirib chiqasan. Yo'q, 30 minutga. Faqat tezroq chiqasan. 31 minutdan ham chiqasan desa, короче, chiqmaysan, chiqaran gapish. Kirdi, короче. Mayli, rahmat. 30 minutga. Do'stlar, meni 30 minutga kirgizdi meni. Yo'q, bu yerda nima bo'lyapti? Unda bu yerda очередьni qaranglar. Bu qanaqa joy? Unda mayli, men ham очередьda turaman. Va haqqoniy bo'lish uchun очередьda oxiri bu yerda. Qani unda keyinroq kamerani yoqaman очередьim kelsa. Do'stlar, mana очередьim keldi. Qaranglar, bu yer akvarium. Uni qaranglar, katta baliq menga qarab turibdi. Ana ko'rdinglarmi? Bu akvariumni qaranglar, baliqlar suzib yuribdi. Sizlarga ko'ryaptimi, ko'rinmayaptimi bilmadimmi? Lekin men ko'ryapman. Sizlarga ham kelishni tavsiya qilaman. Unda yaxshi ekan. Unda mayli, biz chiqamiz. Bu yer qorong'u ekan. Mana qaranglar, baliqni chiroylikmi? Mayli, unda men chiqdim. Chunki vaqtimiz kam qolgan, 30 minut. Chunki biz ham qishloqni aylanib chiqishimiz kerak. Salom do'stlar, qishloqlar. Yo'q, bu yer nima bo'lyapti? Oy, qishloq, nima qilyapsan? Salom. Men hozir bu yerlarni to'g'irlab chiqyapman. Lekin qanday qilishni bilmayapman. Buni qilish oson-ku. Sen bilasan, menga yordam ber, iltimos. Izimrut beraman. Mayli, men senga yordam beraveraman. Bu yerdagi bloklar qayerda? Ertaga kuznetsaga sandiqlarni ichida ko'rsang topasan. Mayli, unda men senga yordam beraman. Rahmat, seni isming nima? Mening ismim Kompot. Kompot, unda zo'r. Unda mayli, hozir bu qishloqqa yordam beramiz. Chunki zo'r bo'ladi. Salom, yo'q, bu nima? Suv oladigan kolodets. Men hozir suv solishni bilmayapman. Meni qishlog'imda faqat men solardim bu suvlarni. Xohlasang senga yordam beraman. Yo'q, rahmat, yordam ber. Xohlasang men senga pul beraman, yordam ber. Yo'q, menga nimaga puling kerak? Menga puling kerak emas. Unda men hozir borib kelaman. Unda qani do'stlar, hozir men ikkitasiga yordam beraman. Men chunki yo'q. Bu yerni ko'ringlar nimaligini. Vau. Zo'r-ku. Qaranglar, menda
suvlik bronyelar bor. Unda hozir sandiqda dedi. Bu vo anu suvlik to'pchalar. Qaranglar, suv otsa ani bo'ladi, suv bo'ladi. Bu qishloqda zo'r narsalar ko'p ekan, qiziqarli narsalar ko'p ekan do'stlar. Sizlarga ham kelishini tavsiya qilaman. Unda hozir bu kuznetsada yo'q ekan, demak bu kuznets yo'q, bu nima, bu qanaqa suvlar? Mayli. Mana blok. Hozir bu bloklarni olamiz. Mana narvon, bu kerak bo'ladi hammasi. Unda mana suvni ham oldim. Endi bu yerda-chi, bu yerda ham qiziqarli suvlar ko'p ekan. Mayli, hozir men unga yordam beraman. Birinchi bu yerga suvini solib beraman. Hozir unga o'rgataman qanday solishini. Qishloq, sen bu yerga bitta qo'yasan, bu yerga bitta qo'yasan. Pastagilarni ham bu yerga qo'yasan. Mana qilasan, bu juda ham oson. Rahmat senga. Sen menga yordam berding. Mayli, yo'mayman, buni tashladim, uzr. Unda hozir bu qishloqqa yordam beramiz. Qishloqqa men hozir keldim, endi senga qilib beraman. Ana hozir narvondan chiqamiz. Mana yaxshi chiqyapti obunachilar. Hozir bu yerga ham qo'yib olamiz. Ana qo'ydim va nihoyat unda bu yerlarni sindiraman. Juda ham yaxshi chiqyapti obunachilar. Hozir bu suvlardagidan olib chiqdim. Mana hozir qilib bo'lyapman. Ozgina qoldi. Unda men kamerani o'chirib ko'pidan qilib oldim. Mana endi qaranglar obunachilar, ko'ryapsizlarmi? Zo'r chiqqanini. Mana hozir kamerani o'chirib yo'qdim. Men hammasini qilib bo'ldim obunachilar. Yaxshi chiqdimi? Hozir endi men qishlog'ini oldiga boraman. Unga yoqdimi yoki yoqmadimi ekan? Qishlog'i sen mana qilib bo'ldim. Yo'q, kompot, urasi ham zo'r qilsan-ku. Menga juda ham yoqdi. Rahmat, yoqgandan xursandman. Senga izumrud beraman. Bog'dan. Menga izumrud kerak emas, shunchaki sizlarga yordam berishga keldim qishloqliklarga. Endi men uylarni obzor qilaman. Qani bu uyda yashaydigan joy ekan. Unda mayli, bu uydan chiqamiz, kimdir yashaydi bu uyda. Unda hozir bu ikkita kuznetsaga kirdik, bu yerlarga kirdik. Qaysi uyga? Bu uylarga kirmadim, kichkina uylarga. Bu yerga bordim. Bu yerda oddiy uy, bu yer ham kichkina uychalar, mayli. Unda yaxshi. Hozir bu nima? Salom qishloqi. Salom, kimsan sen? Men rekord urganman bu yerda. Qanaqa rekord? Bu yerda 30 sekundda men hamma sandiqdagi narsalarni olib chiqganman. Men ham qilib ko'rsam bo'ladimi? Qila olsang mayli, qilib ko'r. Senga hozir 30 sekund, 30 sekundga qilganman. 30 sekund senga vaqt beraman. Unda 30 sekundda sen hammasini olganmisan? Albatta. Unda qani vaqtni qo'y. Unda men ham qilishni boshladim. Menga ham shunaqa qiziqarli challengelar yoqadi. Qani, unda men hozir invertorimdagi narsalarni tepaga qo'yib qo'yaman. Keyin yaxshi chiqadi. Unda tezroq, mana vaqt ketdi. Qani, olamiz do'stlar, mana 3 sekund vaqtim bo'ldi. Короче, tez hozir gapirmayapman, tez qilishim kerak. Meni kislorodim qolmayapti. Yo'q, bu bronyam shunaqa-ku. Vaqtim kam qoldi. Tez. Tezroq. Izumrudlar ham bor ekan. Unda tezroq bo'ldi, ulgurmadim. Unda men chiqaman. 31 sekund ham bo'lib ketdi. Qishloqi vaqtni o'chir. O'chirdim. Sen qila olmading, lekin yaxshi chidasa bo'ladi. Sen zo'r qilding. Unda rahmat. Unda bu mayli, olmosni olib ketyapmiz. Olmos ichidagi olmoslarni men endi qishlog'imizga borib millioner bo'laman. Unda bu uyga kirmadim. Qanaqa uy ekan? Bu ham oddiy yashaydigan uy ekan. Hozir qolgan joylarga ham boramiz. Bu uyga kirmadim. Bu yerda narvon yo'q. Men bu bilaman. Bu kamalakli suv. Unda men hozir yana ko'raychi qanaqa joylarni ko'rmadim. Bu yerda ham o'chiret. Unda biz ham o'chiretda kutamiz. Mana o'chiretim keldi. Qani, endi qiziqib ketyapman, bu qanaqa joy ekan? Qaranglar do'stlar, buni qanaqa joyligini.
Do'stlar, ko'rdinglarmi qanaqa joyligini? Yaxshi ekan. Menga juda ham yoqdi. Unda meni qaranglar, shunaqa gullarni ko'rdinglarmi? Bu yerda o'sha suvda hammasi tez chiqadigan gullar. Unda meni vaqtim kam qoldi. Unda men tezroq ketishim kerak. Unda bu ikkita uyni ham ko'rib olay. Bu qanaqa uy ekan? Ha, yo'q, bu ham oddiy uylar ekan. Bizni qishloqqa o'xshab ketar ekan bu qishloq ham. Unda qani ketdik. Meni vaqtim kam qoldi. Obunachilar, sizlarga bu video yoqdimi? Unda kanalga obuna bo'linglar. Kanalga obuna bo'linglar, videoga like bosinglar. Unda men chiqdim. Mayli, qishloqqa men chiqdim, vaqtim kam qoldi. Ha, Zir, bizga qishloqlar aytdi, sen ularga yordam bergan ekansan. Endi har doim kelib kirishing mumkin bu qishlog'imizga. Rahmat, aytishdimi? Ha, aytishdi, sen zo'r ekansan. Mayli, rahmat. Xayr sizlarga qishloqlar, xayr sizlarga ham obunachilar. Meni videoyimga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Har doim sizlarga zo'r videolar qilishga va'da beraman.